Minnatdorman. Teşekkür ederim. Marhamat, bu senga. Yana kefir ichamizmi? Uni deb pufak kabi shishib ketmasak bo'lgani. Hazilni bas qil. U yerda kola yo'q ekan. Jim ichsang-chi. Ayrıldı bir zahmet. Shu yerga kelishlariga ishonching komilmi? Har kecha shu yerga kelishardi. Men hozir kelaman. Tushundim, bora qol. Gider miyim ben burada? Shunchalar shoshilinchmi? Layla, tezroq qaytsang yaxshi bo'lardi. Ko'p gapirdingizda, jim turinglar. Ben Adana isteyeceğim. Adana erken çıkar. Ana, Bir tane yuvarlarım var. o'shalarmi? Açım abi ya. Baksana kokusu Vallahi. buraya geliyor. Şami abi yap bize şimdi. Oy, nega ko'zingni taqib olding? Raqi ichasanmi? Jim. Ha, nima deysan? Nima qil deysan, Kamil? Sabzavotli sharbat ichsammikin? Bizlarni yo'l to'sar zo'ravonlarga duchor qilding. Ana ularga bir qara, do'stim. Ularni endi ko'rishim. U menga qaradi. Senga kim ham qarardi? Jilmaydi ham. Ne gülümsün? Nima qiladi jilmayib? Uni qo'rqityapsan. Unday qilmadim. Nima tanovul qilasiz? Abicim bana bir Menga achchiq kabob, Abicim. charchoq bosti ham olib keling. Xo'p bo'ladi. Sen bana köfte at. Hisobni berib yuboring. Xo'p bo'ladi. Iya, siz ham shu yerdamisiz? Shu yerning do'lmasini maqtashgan edi. To'g'risini aytsam, sizni uchratib yaxshi qildim. Shunchaki minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Yopinchig'ingiz haliyam menda. Yopinchiq. Xohlasang beriroq kel. Janoblar, Ha, yigitning guli. Dugonamni qo'lini so'raysanmi? U qo'l so'rab o'tirmaydi. Boyvachcha tag-tugi bilan sotib oladi. Naqadar ahmoqona fikr. Keta qolsangchi, muzlab ketdim. Voy, hozir yig'lab yuboraman. Mengami? Agar yo'q demasang, senga ko'ngil qo'yaman. Yo'q desamchi? Umrimiz so'nggigacha begona bo'lib qolamiz. Tashqaridagi yuk mashinasi. Uni ichida bir necha yil yashadim. Ta'mirlash kerak. Tugatganimdan so'nggina ishlatsa bo'ladi. Nima qilyapsan? Jim, men yozyapman. Nimalarni yozyapsan? Aytmayman. Bu nima? Iskandar. Bu nima? Menga ber. Iskandar. Hech nima. Voy. Suratdagi buvangmi? Muallimim. Ta'mirlashga taalluqli barcha narsani undan o'rganganman. Boshqa surati yo'qmi? Yo'q. Bolalikdagi suratingchi? Yo'q. Men shunday tug'ilganman. Shunday tug'iladigan kimsalarim bormikan? Mana menda. Qayerliksan o'zi? Dadam İzmirlik, onam esa Trabzondan. Qora dengiz oshxonasi jonu dilim. Tayyorlay olasanmi? Unchalik emas, bir nechtasi xolos. Ammo Qora dengiz milliy qo'shiqlarini ijro eta olaman. Milliy qo'shiqlar. Isbotla. Axir uyatchanman-ku. Qo'ysinchi. Bo'la qol, o'zing aytding-ku. Yo'q. Birov qarab tursa, kuylolmayman. Mayli. Faqat ustimdan kula ko'rma. Yaxshi, kulmayman. Mening aziz baliqchi do'stlarim. Nonga sariyog' ila baliq qo'shgandek dilkash taronani eshiting. Bu kabi zoti ulug' kimsalarga ham bo'laveradi. Qo'shiq, qo'shiq, qo'shiq. Agar chindan ham istasang, sen uchun kuylab beraman. O'zingdan ko'r, birodar aziz. Hoy go'zal, ne topding? Baliq yo kelishgan qalliq. Hoy go'zal, ne topding? Baliq yo kelishgan qalliq. Ko'zlaring xira ekan. Eh, tentak qizcha. Nima qilarding tutib baliq? Tunda qiynalarsan, aniq. Bu nimaning isi? Nima surtding? Nima ekan? Bilmasam, yoshligimni eslatib yubordi. Nimaligini bilmasam-da, beg'uborlik ifori kelyapti. Sartarosh surtgandi. Bu endi bugundan boshlab seni eslatadi. Sen mening sevgilim. Taqdir ulashgan qallig'im. Toki o'lgunimcha birgamiz. Menikisan, borlig'im. Peshonamizga vafodorlik to abad bitilgan bo'lsin. Va'damizni buzishga sabab bo'lmassin. Bu ahdni unutmaylik to abad. Unutmagin, jonim, hech qachon. Meni doim yodingda tut. Birgamiz to o'limgacha. O'zingdirsan mening borlig'im.